Assalomu alaykum. Bugun biz Nilufar Usmonovani musofir ayol qo'shig'i premyerasiga keldik. Jamma Bobojanov YouTube kanali uchun maxsus. Bugun taklif qilinganlar qatorida desam xato bo'ladi. Taklif qilinmaganmiz, balki biz taklif qilganmiz. YouTube kontentim uchun bu yengillik bo'ladi, chunki Nilufar Usmonova bilan sal oramizda ta'til bo'ldi. Bugun shu ta'tilni ofitsialni nihoyasiga yetganligini e'lon qilmoqchimiz. Men o'ylaymanki, sizlarga juda ham yoqadi va shu o'rinda Nilufar Usmonovani kontentida juda ham katta hissasi bo'lgan inson Ruxshonga tanishtirmoqchiman. Mana YouTube'ga, bu YouTube uchun, chunki I love you Nilu, Nilufar Usmonov's family va Nilufar Usmonovani ijtimoiy tarmoqlardagi adminitsiya ham bo'ladi. Ruxshon aka, ko'rganingiz juda ham xursandmiz. Assalomu alaykum. Jam akaning patrichiklariga. Xo'p. Kutilmaganda bo'ldi. Yo'mayli. Masga boshqani so'rashga kelyapti mo'z. Ha, yo'mayli. Gapiravering. Nima deyman? Bo'ldi, juda ham mazmunli suhbat bo'ldi Ruxshon. O'zi ko'p ish qiladiganlar kamroq gapiradi. Birinchidan primadonnani qizi bo'lish bu katta mas'uliyat bo'lgan yoshlikdan. Chunki ijodkor bunaqa masshtabdagi ijodkor farzandi bo'lib, bu familiyani ko'tarib yurish oson bo'lmagan. Lekin shunda ham Yulduz Usmonovani qizi statusidan Nilufar Usmonova bo'lib shakllanishi o'zi bo'lmagan. Men Nilufar Usmonovani yaxshi do'st sifatida, yaxshi inson, yaxshi ona sifatida bilaman. Lekin hozir kun kelib men o'rtog'imdan faxrlanaman, juda ham yaxshi ijodkor. Bu juda ham faxr bo'ladi, chunki bilasizmi, shunaqa kulla bo'lgan, shunaqa bo'larmikin? Men chiqarmikinman? Menda shu muxlislarim bo'larmikin degan o'ylar, fikrlar bo'lgan va shunda har doim aytardimki, hali zo'r bo'lasan. Albatta, bu maydonga kirish, ijodkor bo'lib maydonga kirish o'zi bo'lmagan. Men juda ham xursandman. Mana Xalqlar do'stligi saroyida respublikamizdagi eng katta maydonida 2 kun konsert berib, hozirgi kun kelib mana juda ham bir mas'uliyatli mavzuga qo'l urgan musofir ayol. Ayollarni o'zga yurtda tirichilik qilib yurgan ayollarimizga ta'rif berib, bundan qo'shiq kuylash juda mas'uliyatli. Men o'ylaymanki, Nilufar Usmonova ushbu mas'uliyatni uddasidan chiqa oldi. Bilasizmi, uni hayot kuchli qildi. Hayoti zarbalari, bilasizmi, tosh qachon qattimlashadi, suvga urilgandan keyin. Oson bo'lmadi. Men o'zim shu ijod yo'liga kirganimdan keyin har doim kulib turish oson, lekin bu kulguni tagida qanaqa zahmat, qanaqa kechinmalar bo'ladi, faqat ijodkor o'zi biladi. Men o'ylaymanki, hayot shakllantirdi va bugungi kunga kelib Nilufar Usmonova o'zini muxlislariga va o'zini ijodda, shou biznesda o'rniga ega ijodkorlardan biri deb aytsam bo'ladi va buni albatta faxr bilan aytaman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. O'zi kamera ochilsa-chi, avtomatik gapiradigan bo'lib qo'ying. Xo'p. Qatta. Estradamiz guli, san'atimizning yorqin ijodkori, xushnafas xonanda Nilufar Usmonovani taklif qilamiz. Olqishlaringiz. Rahmat, assalomu alaykum. Barchalaringizga ko'rasizlar hozir. Sahnaga chiqsak ko'rib qolasizlar. Barchalaringiz xush kelibsiz. Hurmatli muxlislarim, hurmatli men bilan yelkama-yelka yurgan hamkorlarim, mana tog'larim, mana bu yerda birga ijod qilgan ijodkorlar bor. Yillar davomida o'tirishibdi mana. Jasur o'tiribdilar. Pasha, Pavel o'tiribdilar, Pasha Uporov, Jasur Abdurahmonov o'tiribdi. Qozog'iston xalq artisti Alisher Karimovga olqishlaringiz bo'lsin. Surpriz qilib bugun keldilar. Konsertingizga kela olmaganlar, ma'lum sabablarga ko'ra. Lekin men bugun shok qoldirdingiz. Rahmat, hurmatim, bunaqa cheksiz qilib kelganingizga boshim osmonga yetdi. Sizga katta rahmat deb qolamiz. O'ylaymizki, bugungi o'zbekcha bizni o'tirishlarimiz
Toshkentchasiga yoqadi deb o'ylayman sizga, xudo xohlasa. Va mana bu yerda esa tepaga chiqib olamanmi? Bunda 3 kun yig'lasalar. O'z vatanim diydoriga to'ymasalar. Dardin ichga yutib pinhon yig'lasalar. Oson tutmang bu musofir ayollarga. Allaqanday uy kelmasin ayollarga. Qaysi toshga urilmadi boshlari. O'zga yurtda minnatli yegan oshlari. Yig'layverib qolganmikan ko'z yoshlari. Get up.